Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Er yoqtirgan ayol. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Nahotki erim boshqa ayol bilan. Hoy dadasi, siz ham mundoq ayollar nerlarga o'xshab, menga ishxonangizdagi yangiliklardan gapirib bering. Shu xonadonga kelganingdan buyon mening ishlarim bilan qiziqadigan odating yo'q edi. Bugun Dabdurustdan so'rab qolganingni qara. To'g'risi odamga g'alati tuyular ekan. Mayli. Shu bilan ko'ngling to'ladigan bo'lsa, ertadan kechgacha qanday yumushlar bilan band bo'lganimni bemalol sanab berishim mumkin. Soat 9lar atrofida ishxonaga kirib bordim. So'ng boshliqning qabulida bo'ldim. Bo'ldi qilinge. Nima? Men sizga tergovchimadim. Daqiqama daqiqa hisobot oladigan. Ochig'ini aytsam, ko'nglim nimadandir g'ash. Shu sabab siz bilan suhbatlashib, o'zimni chalg'itmoqchi bo'lgandim. Onasi, rangingda ham rang qolmabdi. Qattiq charchaganga o'xshaysan. Mundoq o'zingni sog'lig'ingni ham o'ylaginda. Shu kunlarda ishlarim juda tiqilinch bo'lib turibdi. Yo'qsa o'zim qo'lingdan yetaklab shifokorning huzuriga olib borgan bo'lardim. Hech qisi yo'q, xavotir olmang. Sog'lig'im joyida dedi-da, chiqib ketdi. Voy dugonajon. Yo'qlar kuning ham bor ekan-ku. Esdan chiqarib yuborgan deb yurardim. Lobar nazirani quchoq ochgancha qarshi oldi. Ha endi o'zing so'rab bormasang-da, sog'inganimdan kechasi tushimga kirib chiqqanding, kelaverdim. Mana, 2 oy oldin bittasi ko'zimga tuzukroq ko'rinib turmush qurgandim. Uying qurg'ur, qip-qizil muttaham, borib turgan aroqxo'r ekan. Kunutun topganimni yeb ichib yotgani yetmagandek, qovoq tumshug'i osilib janjal qilishni ko'rganingda dod deb yuborgan bo'larding. Yaxshiyamki obro'yimning borida qosh ko'zim ko'karmay tinchgina ajrashib kutildim. Feelingni bolaligingdan bilaman. Sog'inib, dugonamni ko'rgani keldim deganinga meni ishonadi deb o'ylamay qo'ya qol. Telefonda ovozingni eshitganimdanoq, eshikdan ko'ringaningdayoq biror narsa bo'lganini sezgandim. Hayotingda qandaydir noxushlik ro'y bergan. Ochig'ini aytaver. Men senga hasratlarimni bejiz dasturxon qilmadim. Muncha erimlab gapni chaynaysan. Nima? Ering o'lib qoldimi? Mundoq odamga o'xshab tushuntir. Jahli chiqqan lobar dugonasini ichkariga yetakladi. Shoshmasdan bir boshdan gapirchi. Tavba. Ko'ngil sovigan emish. O'ylab-o'ylab aytgan gapingni qara. Hademay o'g'il uylab qiz chiqarmoqchi bo'lib turibsan-ku. Birov gapingni eshitib nima deydi? Ahmoqsan. To'xta. Buni qanday bilib qolding? Ushlab oldingmi? Kostyumini cho'ntagidan ayollar bezakdonini topib oldim. Shunga shubha gumonlar o'tida qovrilib yuribman. Xo'sh. Topib olgan bo'lsang nima bo'pti? Bu qayerdan kelib qolganini eringdan so'raganingda javobini olarding. Lobar bir dam o'ylanib qoldi. Maslahatim bunday. Bezakdonni joyiga qo'yib, eringni kuzat. Qo'liga olib ko'chaga chiqqanida bilginki, xiyonat ko'chasiga kirgan. Faqat podadan oldin chang chiqarib o'tirma. Ha. Jazmaningiz uyiga kiritmadimi? Gullarga ketgan pulga ichingiz achib, to'g'ri uyga olib kelaveribsiz-da, degancha yig'lab yubordi. Nimalar deb valdirayapsan, Nazira? Ishxonada ushlanib qoldim, nahotki unutgan bo'lsang. Bugun turmush qurganimizga ro'parosa 18 yil to'ldi. Tabriklayman deb guldastani tutqazdi va ishonishni ham, ishonmaslikni ham bilmay hayratlanib turgan xotiniga hali bu hammasi emas deganicha ichkaridan ayollar bezakdonini olib chiqib tutqazdi.
baxtimizga hamisha omon bo'lgan onasi. Nazira xayoliga kelgan fikrdan o'zi seskanib ketdi. Asabiylashgancha u yoqdan bu yoqqa yurarkan ko'ngliga ne o'ylar kelmadi. Men ahmoq, 18 yildan beri unga o'zimga ishongandek ishonardim. Eshitganlar nima deydi? Qarindosh urug'larning ko'ziga qanday qarayman? To'satdan qimmatbaho bezakdon esiga tushdi-yu, uning egasi kimligiga qiziqa boshladi. Kim ekan o'sha ayol? Har qalay, menga qaraganda yosh va chiroyli bo'lsa kerak-da. Bo'lmasa shundoq mu'min qobil er uning tuzog'iga ilinib o'tirarmidi? Beixtiyor o'sha ayolga nisbatan yuragidan nafrat va hasad alangalandi. Noinsof. Ko'ra bila turib, oilali erkagining boshini aylantirib yurasanmi? Nazira erining cho'ntagiga xuda behuda qo'l suqadigan odati yo'q edi. Ammo bugun kiyim javomini tartibga solayotib, erining faqat bayramlardagina kiyadigan kostyumi cho'ntagini doppayib turganiga ko'zi tushdi. Qiziqish ustun kelib, qo'l tiqdi-yu, ayollar bezakdonini topdi. Kechqurun eri ishdan kelib, bolalar bilan birga ovqatlanib o'tirishganlarida ham Naziraning ko'nglini g'ashlik tark etmadi. Anvarning o'ziga sezdirmay, gumonning tasdig'ini izladi. Kundalik odatiga ko'ra gazeta varaklab, televizor ko'rishga tutingan eridan gap olish maqsadida og'iz juftladi. Anvar xotinining gaplaridan taajjubga tushib, go'yo uni birinchi marta ko'rayotgandek uzoq tikildi. Nazira esa o'ng'aysizlangan bo'lsa-da, sir boy bermadi. Naziraning asablari dosh bera olmadi. Eri, nahotki shu so'zlarni uyda bor yoki yo'qligim parvoyiga ham kelmaydigan xotinim so'zlayotgan bo'lsa degandek uning ko'zlariga tikildi. Naziraning peshonasiga qo'lini qo'yib, istimasa yo'qligiga ishonch hosil qilgach, biroz xotirjam tortib dedi. Erining o'zi haqida jon kuydirib aytgan gaplari Naziraga tilyog'lamalik bo'lib tuyuldi. Bir ko'ngli shartda yuzing ko'zing demay yoqasiga yopishmoqchi ham bo'ldi. Biroq oqibatini o'ylab shashtidan qaytdi. Kechasi allamahalgacha ko'zlarga uyqu kelmay, erining xiyonati haqida o'ylayverib, boshi g'ovlab ketdi. Odam deganlari shunchalikka borarkanmi? Sirtiga suv yuqtirmaydi-ya. Xotinim hech narsani ko'rmadi, hech narsani sezmadi deb juft haloliga xiyonat qilib, bemalol uxlab yotaversa. Umrida o'z xotiniga atab biror buyum olib kelmagan er begona ayolga sovg'a ko'tarib yuribdi. Asli tug'ilgan kun munosabati bilan berishini mo'ljallab xarid qilingan. Lekin ko'zdan panaroq joyga berkitish yodidan ko'tarilgan. Balki xotinim ko'rib qo'ysin, janjal ko'tarsin, shundagina ochiqchasiga gaplashib olaman degan niyati bordir. Nazira sekingina o'rnidan turib, qo'shni xonaga chiqdi. Ko'zgu qarshisiga borib uzoq termoldi. Kim aytadi uni 40 ga kirmagan ayol deb? Hattoki o'ziga so'nggi marta qachon oro bergani esida ham yo'q. Erkakni o'ziga tortuvchi ayollik latofat ham qolmabdi. Kitoblar orasida albomni titkilay-titkilay 18 yoshida tushgan suratiga termolgancha og'ir xayolga toldi. Nazira, endi katta qiz bo'lib qolding. Mening birdan bir orzuim seni oppoq libosda ko'rish deya onasining bo'g'ziga nimadir tiqilgandek bo'lib, og'ir-og'ir nafas olgandi o'shanda. To'g'ri, hozir ayni o'ynab kuladigan vaqting. Lekin kundan-kun sog'lig'im yomonlashyapti. Tunov kuni qo'shni mahallada yashaydigan Hadicha hol so'rash uchun yonimga kirgandi. Gapdan gap chiqib, seni maqtay ketdi. Kichik ukasiga kelin qilish niyati bormish. Men unga tayinli biror javob bermadim. Oldingdan o'tay dedim-da. Hasta onasining so'zlarini jimgina eshitib o'tirgan Nazira boshini ko'tardi. Oyi, nimalar deyapsiz? Meni qo'rqitmang. Bizni kimlarga tashlab ketmoqchisiz? Meni
Ayt dedim. Hali bu günlerini ko'rmagandek bo'lib ketasiz, mana ko'rasiz. Onasining ko'zlaridan tirqirab yosh quyular ekan, eshitilar eshitilmas tovushda dedi. Jon qizim, neki bo'lsa, inson peshonasida borini ko'radi. Taqdiri azaldan qochib kutilib bo'lar ekanmi? Faqat mening gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'r. Onang bo'lsam ham bu masalada majburlay olmayman. Erta u bilan yashaydigan o'zing. Kelinlik libosida ko'rish onasining orzusi ekanligini Nazira sezib turardi. Shuning uchun siz nima desangiz shu deb qo'ya qoldi. 2 yosh bir-biriga ma'qul kelib, hamma havas qilgudek to'y bo'ldi. Onasi bechora xastaligini ham unutib, o'sha kuni yelib, yugurib mehmonlarga xizmat qildi. Ko'p o'tmay Naziraning kelinlik uyiga mudhish xabar yetib bordi. Onasi bu yorug' dunyoni tark etgandi. Og'ir damlarda eri Anvardan dalda oldi. Kundan kunga mehri oshaverdi. Oradan yillar o'tib, uyi bolalar bilan to'ldi. Hayot sinovlari, tashvishlari ikkovini ipsiz bog'ladi. Ertalab erini ishga, bolalarni o'qishga kuzatgan Nazira yolg'iz qolgach, o'ylar iskanjasidan qutulish, ko'nglini kimgadir to'kib solish ilinjida sinfdosh dugonasi Lobarga qo'ng'iroq qildi. Go'shakdan ovozini eshitgach, yig'lab yuboray dedi. Gaplarga ham uzuq-yuluq javob qaytardi-da, maslahatli zarur ishim bor deya uchrashmoqchiligini aytdi. Ikki dugona yoshliklarini eslashib ancha vaqt gaplashib o'tirishdi. Ayniqsa Lobar eri yo'qligidan noli ketdi. Demak, dugonasining ahvoli yaxshi emas. Yana undan maslahat so'rashning nima keragi bor? Kel. Mening ham baxtsizligimni bilmay qo'ya qolsin dedi Nazira ichida. Xayrlashib ketmoqchi bo'layotganda Lobar uning bilagidan tutdi. Nazira o'zini bosa olmay nuqul erim, erim deya hiqqillab yig'lardi. Nazira ko'z yoshlarini artib yerga tikildi. Erimning mendan ko'ngli sovigan. Birdan Lobarning yuzi o'zgarib qahqah otgancha kulib yubordi. Lobar dugonasiga yaqinroq surilib, qo'lini yelkasiga tashladi. Nazira sharta o'rnidan turmoqchi bo'lganda dugonasi yo'l qo'ymadi. Nazira uyiga qaytgach ancha toliqqan ekan. Ko'zlari ilinib uyquga ketdi. Hatto tushida ham qora o'ylardan qutula olmadi. Eri kostyumini kiyib qayergadir ketayotganmish. Negadir Nazira bilan qayta ko'rishmaydigandek uzoq xayrlashdi. Uyqudan uyg'ongach tush ekanligini bilib biroz yengil tortdi. So'ng erining kelishiga ovqat tayyorladi. Ko'zgu qarshisiga o'tirib, o'ziga obdon aro berdi. Ko'ylaklarining ichidan to'ylargagina boradiganini tanlab kiydi. Kenja qizining oyi, "Bugun bayrammi?" degan savoliga miyig'ida kulib qo'ya qoldi. "Xo'sh, o'sha ayoldan qayerim kam?" degancha mamnun bo'ldi. Lekin Anvarning kunda keladigan vaqtidan kechikayotganidan ko'ngli g'ashlandi. Nahotki xiyonat qilayotgan rost bo'lsa. Yo'q. Ortiq chiday olmaydi. U hamma narsaga qo'l siltab, uyqudori ichdi-yu to'shakka cho'zildi. Qancha vaqt o'tganini bilmaydi. Bir mahal eshik qo'ng'irog'ining to'xtovsiz jiringlashidan uyg'ondi. Xiyonatkor erim kelganga o'xshaydi. Qani, yana nimalar deb aldarkan? Shunday o'yda eshikni ochdi-yu qarshisida bir dasta gul ko'tarib turgan Anvarni ko'rdi. Naziraning bo'g'ziga nimadir tiqilib, sevinch yoshlari yuzini yuva boshladi. Tamom. Muallif Dilfuza Alimxo'jayeva. Manba Sog'diyona gazetasi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.